Assalomu alaykum barcha guruhdagilarga. Mana bugun 14-mart, soat 5 ertalab. Ko'p sidelkalikka, semeni paraga ish topib berayotgan bola, mana shu. Mana xona orqaga o'tiribdi. Baland-baland gapir. Qanaqa ishlar bor? Shtacha dish bor. Aha. Shtacha dish bor deb. Odamlar bilan qanday odamlar senga pul tashlashdi? Polni gapir. Shu aytaman. Ish bor, shunaqa agar ishlaydigan bo'lsang, senga shu to'lov qilasan, to'lov qilgandan keyin ishga olib borilar deydi. Bitta odam bo'lsa 7,5 ming, ikki kishi bo'lsa 15 ming tashlaydi deydi. Tashlagandan keyin olib bo'ldi odamni, bilan qaytib gaplashmardi. Chorni spesiya qilardik. Spesiya qilardik. Yo'q, ishni sotarding, to'g'rimi? Ishni bor deb sotib, odamlardan aldim. Qancha odamlar? 3-4 ming dediga, sen o'zingni hisobingdan, biz bu yerda 500 ming pul topdik, kartada. Hozir bizlar kartasini ko'rdik, pashti 500 mingdan ko'p odamlardan 2 oyning ichida pul olgan bu. Shuning uchun bunaqa mashinalardan ehtiyot bo'linglar. Mana shunday yo'q, ishni kartamga pul tashadi. Kartalariga tashab, keyin mana unda chorni spesiya qilib, mana orqada o'tiribdi. Kartaga kim deb chiqardi? Kartaga Bobur Mirzo deb. Mana kartaga Bobur Mirzo deb chiqqan odamlar, mana shu mana pul tashaganlar mana. Mana shu Bobur Mirzo degan odam mana shu. Hozir men screenshotni qo'yaman bu yerda qancha odamlar pul tashaganini o'zlaringiz ko'rib chiqasizlar. Kimlardan pul olgansan, ism familiya ismini eslab qolgan ayollar bormi? Yo'q. Esingda qolgan ismlar bormi? Ismini eslab qolganim yo'q, bittasini ham hech qaysi ismiga qaramaganman, shu summasiga qaraganman xolos. Ko'zingi pul ko'rilganda, ha? Kim tashayapti unga qaramayman. Ko'pincha kimlar tashardi senga? Ko'pincha shu erkaklar ham ayollar ham tashardi. Er xotinlar asosan. Er semeni para, ha? Er xotinlar asosan. Mana qancha ogohlantirgandikki sizlarga, tashamanglar, ishni ko'rmasdan, bormasdan tashamanglar, mana tashab, mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rdik qancha odamlar tashatganini. Shuning uchun kim Bobur Mirzoga screenshot qilib tashasa bizlarga svyazga chiqsin. Lekin duch kelgan odam ham men tashaganman. No, bunaqa mashinalar ko'p, hali vaqti keladi, hammasi bitta-bitta javob beradi. Cheklaringiz bo'lsa, shu Bobur Mirzoga o'tgan cheklaringiz bo'lsa, bitta-bitta tashlaysizlar. Telefon raqamini qo'yib qo'yadi Muhammad Rabbiy akamiz. Imkon qadar hammani pulini qaytarishga harakat qilamiz. So'z berasanmi? So'z beraman. Umringni oxirigacha ishlab bo'lsa ham qaytarasan. Qancha ishlasam ham albatta hamma olgan pullarimni qaytarib beraman. O'sha ayollarga nima demoqchisan? Uzr so'rayman, kechiringlar. Bilmayman, shu yo'l kirmashlar qilib qo'ydim. Bundan keyin buni qaytib qilmayman, tavba qildim. Qolgan odamlar ham birov pul tashlaysiz deb tashlamanglar oldindan. Tashlamanglar, aldanib qolmanglar. Menga o'xshagan odamlar sizlarni aldashiga yo'l qo'ymanglar. Shuning uchun ehtiyot bo'linglar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Mana shuni bolani dastidan daji nechta oila ko'chada qolib ketgan. O'z ishini tashab 105 ming, 120 mingga semeni paraga desa, ular ishini tashab bor pullarni 15 ming yig'ib berib, daraja telefonlarini sotib, mana bunga bergan. 100 dan ortiq fuqaro musofirlar, 100 dan ortiq mana shunga pul tashagan. Rekord. 5 ming, 7 ming, ana 2 ming, 3 ming nimaga uchun tashagan? Bunaki o'zim qanaqa edi u? O'yin o'ynardim, shunda o'yindan tushardim. Yo, uni ism familiyasi bilan ko'p ayollarni nima bilan 3 ming, 3,5 ming bu chiqqanlar, hozir men qay ko'rib chiqaman yana. Prosta interesni 7,5 ming emas, yana 5 minglik ham bor. Kam tashaganlar ham bormi? Yo'q, kam tashaganlar yo'ki, u 2 ming, 3 ming pulladi, o'zimga tushgan pullarki. Lekin 7,5 ming, 5 ming, 10 ming. Nimaga har xil qizlardan pul tikkan? 3 ming, 4 ming ham. O'zim hali prime efirda o'yin o'ynayman, shunga donat qilib tashlash beradi.
oyun. Sen hala prema efirge mi şuna kılıp yürüyorsun? Yok, donat kılıp oyun oynayayım. Ben oyun oynayayım. Şu adamla hani donat kılıp hani yoktur ya oyun. Sizi kaç bir oyun yoktur. Köprü menge tarla falan tutuyorum. Yordam. Şunun için ihtiyat bulunuyorlar. Mali, sağ ol, sağlamat bulunuyor. Ondan ne buluşlar mı?